Hammaga salom. Sizlar Uzubi elektrik kanalidasizlar, kanalga xush kelibsizlar, sizlar bilan xayrullo. Mana bugungi videoning mavzusi, ko'rib turganlaringdek, avtomobilning ichki qismida olinadi, ya'ni salonida. O'sha avtomobil pribor panelining o'sha znaklari, ya'ni pribor panelida biz ko'rib turadigan belgilar haqida bo'ladi. Mana hozir ko'rsataman, aynan qanday belgi. Mana bu belgi chest engineer, ya'ni mana sariq svetda bu yerda ko'rinib turibdi. Yaqinroq hozir ko'rsataman, chest engineer mana dvigatelning belgisi sariq svetda. Endi mana shu belgi haqida men sizlarga ma'lumot berib o'taman. Aynan mana shu mashina mana shu muammo bilan keldi hozir bizga yaqinda. Endi bu belgi chest engineer deb nomlanadi. Mana mashinani o't oldirganimizda agar dvigatel normal holatda o'zining normal holatda ishlasa bu belgi mashinani o't oldirishimiz bilan o'z-o'zidan pribor paneldan yo'qoladi, ya'ni o'chadi mana. Hozir birinchi mana dvigatelni qo'shayotganimizda hali qo'shganim yo'q, mana o'sha belgilar mana chiqadi. Chest engine mana dvigatelning belgisi. Hozir mana mashinani o't oldiraman. Mana mashina o't oldi. Mashinani o't oldirdim, lekin bu belgi qarang mana turibdi, o'chmadi. Demak, bu degani dvigatelda qandaydir muammo yuz berayapti. Shundan bu darak beradi bu mana yonoq turgan holatda. Endi hozir mashinani o'chiring. Endi bu belgi yonib qolganda aytib o'tganimdek, dvigatelda qandaydir nosozlik yuz berayotgan bo'ladi yoki yuz berib bo'lgan. O'shandan bizga u ogohlantirish beradi, dvigatelda qandaydir nosozlik ketayapti. Chest engineer degani, endi chest engineer bu inglizcha so'z bo'lib, umuman ma'nosi kelib chiqadigan ma'nosi dvigatelni tekshirmoq degan ma'noni beradi, ya'ni dvigatelni umumiy tekshiruvdan o'tkazing degani. Bu belgi yonib qolsa albatta sizning mashinangizda, avtomobilingizda o'sha o'rnida iloji boricha tezroq o'sha mutaxassisga olib kirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni avtoelektrikkami yoki motoristkami, ular o'zining o'sha bilgancha maslahatini beradi yoki o'sha tekshiradigan nazoratdan o'tkazadigan elementlarni, o'sha dvigatelning elementlarini nazoratdan o'tkazadi, tekshiradi. Aslida esa bunday vaziyatda, ya'ni mana bu belgi sizning mashinangizda yonib qolgan mana vaziyatda, birinchi navbatda siz kompyuterni diagnostikaga kirgizishingiz kerak bo'ladi mashinangizni. Mana hozir mana yonib turibdi. Biz hozir dvigatelni o't oldirsak, bu belgi aytib o'tganimdek o'chishi kerak, yo'qolishi kerak pribor paneldan. Bunda esa yo'qolmaydi. Shu muammo bilan bizga keldi bu mashina. Bugun tekshiruvdan o'tadi, hozir bir soatda. Endi bizda kompyuter diagnostika yo'q, shu sababli ba'zi bir datchiklarni biz tekshiruvdan o'tkazamiz ustozlar bilan birga. Agar undan chiqmasa, ulardan chiqmasa, keyin biz bu mashinani kompyuterni diagnostikaga yuboramiz. Va shu orqali kompyuterni diagnostikada bunday muammo aniq o'sha diagnostika qo'yiladi va o'sha aybi chiqadi. Endi agar sizning mashinangizda bu o'sha aytib o'tganimdek o'sha belgi chest engine yonib qolgan bo'lsa, dvigatel o't oldirganda ham o'chmay yonib turgan bo'lsa yoki margat qilib turgan bo'lsa, o'sha o'ynab turgan bo'lsa yonib o'chib, demak sizning dvigatelingizda qandaydir o'sha nosozlik yuz berayotganidan darak beradi. Bu o'sha ogohlantiruvchi belgi. Endi bu o'sha mashinaning o'sha bosh miyasi, ya'ni dvigatelni boshqaruvchi o'sha kompyuteri bo'ladi mashinada. Hozirgi zamonaviy dvigatellarda, injektor motorlarda har birida bosh miya bo'ladi, kompyuteri bo'ladi. Bu o'sha mana bu yonuvchi belgi o'sha bosh miyadan, ya'ni kompyuterdan mana bu pribor panelga keladigan signaldan bu yonadi yoki o'sha o'ynab margat qiladi. Shundan biz bilib olishimiz, bu ogohlantiruvchi belgi, shundan biz bilib olishimiz mumkin dvigatelda qandaydir nosozlik ketayotganini. Va shunday vaziyatda o'sha aytib o'tganimdek o'rnida iloji boricha tezroq mutaxassisga olib kirishingiz kerak bo'ladi. Endi bu belgi o'sha aytib o'tganimdek injektor motorlarda juda faol ishlaydi.
Bilasizmi, injektor motorlarida o'nlab datchiklar o'sha dvigatelning ishlash jarayonini nazorat qilib boradi. Doimo kontrol qilib boradi va miyaga, bosh miyaga, ya'ni o'sha dvigatelning EBU deb nomlanadi o'rchasi, ya'ni elektronik blok upravleniya. Ya'ni elektronik blokka, kompyuterga yuborib turadi signal dvigatelning qanday ishlayotganidan. Normal ishlayotgan bo'lsa, demak, normal ishlamoqda deb signal yuborib turadi. O'sha signalga qarab bu yerda o'sha приборный panelda o'sha belgi yonadi. Agar yomon signal yuborsa datchiklar, bu o'sha kompyuter, o'sha digital nazorat qiluvchi kompyuter, o'sha mana bu приборный panelga ogohlantiruvchi belgini yuboradi, ya'ni mana bu belgi sizning mashinangizda yonib o'chib turadi yoki mana bunday holatda yoniq turadi. Mashinani o't oldirganingizda bu asosan. O'sha bunday vaziyatda albatta siz kompyuterni diagnostikaga mashinangizni kirgizishingiz shart, iloji boricha tezroq. Shundagina siz o'sha dvigatelda ketayotgan nosozlikni oldini olgan bo'lasiz. Endi bu belgi o'sha aytib o'tganimdek ko'plab datchiklar xizmat ko'rsatadi, dvigatelni ishlash jarayonini nazorat qiladi. Shu datchiklarning ishlamay qolishidan ham shu muammo kelib chiqadi. Ey, o'sha datchiklar nazorat qiluvchi tizim yoki o'sha element nosoz ishlayotgan bo'lsa, demak, o'sha datchiklar bundan xabar topib, o'sha kompyuterga yuboradi. Ya'ni o'sha bosh miyaga yuboradi, bosh miya esa sizni ogohlantiradi mana shu belgi orqali. Shundan bilib olishingiz mumkin dvigatel nosoz ishlayotganini. Endi aytib o'tganimdek, o'sha datchiklar nazorat qiladi dvigatelni. Endi masalan, yoqilg'i tizimidagi muammolardan ko'proq yonadi bu belgi. O'sha yoqilg'i tizimida qandaydir muammo yuz bersa, sistema zajigania tizimi, ya'ni o't oldirish tizimidagi muammolardan svitcha zajiganiyalarining yaxshi ishlamasligi, o'sha katushka zajigania bu yerda o'shalarning yaxshi ishlamasligidan umuman yoqilg'i tizimidagi elementlar, o'sha bu yerdagi datchiklar o'sha xabar topadi, agar yoqilg'i tizimida qandaydir nosozlik yuz bersa, shundan yonadi bu belgi, yonib qoladi. Keyin o'sha asosan yana o't oldirish tizimidagi muammolardan ham yonib qolishi mumkin. I korobka tizimidagi muammolar, korobkadan ham yonadi o'sha. Bu yerda o'sha aytib o'tganimdek, o'sha umumiy olib dvigatelda qandaydir nosozlik ketayapti deb bemalol aytishimiz mumkin. Mana hozir bir soatlarda bu mashinani tekshirishni boshlaymiz, proverkadan o'tkazamiz. Bu haqda ham video chiqaraman hozir, vaqtim bo'lsa. Agar qandaydir datchikdan yoki biror elementdan aybi chiqsa, biz topib olsak, albatta bu haqda video chiqaraman yana hozir, yana bir soatlar ichida. Agar topa olmasak, biz aytganimdek kompyuterni diagnostikaga yuboramiz. Mana shu haqda, mana shu belgi haqida, mana chesk injiner belgi haqida ma'lumot bermoqchi edim sizlarga. Mana bilganimcha ulashdim bu haqda. O'ylaymanki, oz-moz bo'lsa ham sizlarga foydasi tegadi. Shu bilan bu videoyim mana oxiriga yetdi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman.